Assalomu alaykum. Kunning eng muhim yangiliklari tafsiloti bilan studiyada Aziza Madrahimova. Kelgusi yilda investitsiya dasturi doirasida maktablar qurilishiga 3 trillion so'm ajratiladi. Prezident Shavkat Mirziyoyev raisligida maktab ta'limidagi masalalar yuzasidan video selektor yig'ilishi bo'lib o'tdi. Shavkat Mirziyoyev yig'ilish davomida o'quvchi o'rinlarini ko'paytirishga alohida to'xtaldi. Shuningdek, kelgusi yilda investitsiya dasturi doirasida maktablar qurilishiga 3 trillion so'm ajratiladi. Buning hisobiga 150 ming yangi o'quv o'rni yaratiladi. Bunda asosiy e'tiborni 2 koeffitsientdan yuqori quvvatda ishlayotgan 595 ta maktabni kengaytirishga qaratish zarurligi ko'rsatib o'tildi. Shu bilan birga Vazirlar Mahkamasi va Maktabgacha va Maktab ta'limi vazirligiga 1 oy muddatda maktablarga chetdan 1 milliard dollar jalb qilish bo'yicha aniq hisob-kitoblar va loyiha takliflarini tayyorlab, xorijiy va xalqaro moliya tashkilotlari bilan amaliy ishlarni boshlash topshirildi. O'zbekiston va Britaniya mehnat migratsiyasi sohasidagi aloqalarni kengaytiradi. Tashqi ishlar vazirligida Yevropa davlatlari va Yevropa ittifoqi institutlari bilan hamkorlik bo'limi boshlig'ining Buyuk Britaniya elchisi bilan uchrashuvi bo'lib o'tdi. Unda O'zbekiston Buyuk Britaniya munosabatlarini yanada rivojlantirish masalalari, bo'lajak qo'shma tadbirlar, shuningdek, ikki davlat o'rtasida ishlab chiqilayotgan kelishuvlar muhokama qilindi. O'zaro manfaatli aloqalarni mustahkamlash, siyosiy, savdo-iqtisodiy va madaniy-gumanitar sohalardagi hamkorlikni faollashtirish muhimligi ta'kidlandi. Uchrashuv yakunida tomonlar turli sohalarda, xususan, mehnat migratsiyasi, iqlim o'zgarishiga qarshi kurash, xavfsizlik va boshqa sohalardagi aloqalarni kengaytirish majburiyatini tasdiqladi. Magistraturaga qabul natijalari e'lon qilindi. Xabarga ko'ra, yangi o'quv yili uchun davlat oliy ta'lim muassasalarining magistratura mutaxassisliklariga qabul bo'yicha Magistr Edu.uz elektron tizimi orqali onlayn ro'yxatdan o'tgan 20 054 nafar fuqaroning arizalari to'liq ko'rib chiqilgan. Bu haqda Oliy ta'lim, fan va innovatsiyalar vazirligi ma'lum qildi. Unga ko'ra, ro'yxatdan o'tgan talabgorlardan 9074 nafarining hujjati belgilangan talab darajasida bo'lmagani sababli asoslantirilgan holda rad etilgan. Talab darajasida bo'lgan 10980 nafar talabgor arizasi tanlovda ishtirok etgan. Tanlov natijalariga ko'ra 6393 nafar talabgor o'qishga tavsiya etildi. Shundan davlat granti 3238 nafar, to'lov kontrakt esa 3155 nafarni tashkil qildi. Oylik to'lanadigan kun bayramga to'g'ri kelib qolganda maosh qanday to'lanishi haqida ma'lumot berildi. Unga ko'ra, oylik ish haqi to'lanadigan kun dam olish kuniga yoki ishlanmaydigan bayram kuniga to'g'ri kelib qolganida ish haqi ushbu kunlar arafasida to'lanadi, ya'ni 1-sentyabrdan oldin to'lanishi kerak. Oylik olish vaqti kechiktirilsa, kechiktirilgan har bir kun uchun Markaziy bank qayta moliyalash stavkasining 10% miqdorida kompensatsiya to'lanishi kerak. Markaziy bank stavkasi 14%. Shundan kelib chiqadigan bo'lsak, oylikka nisbatan 1.4% da kompensatsiya berilishi kerak, deyiladi xabarda. Shuningdek, bayramdan oldingi kunda xodimlar kamida 1 soat oldin ishdan ketishi mumkin. Ishlanmaydigan bayram kunlari arafasida har kunlik ishning davomiyligi barcha xodimlar uchun kamida 1 soatga qisqartiriladi. Agar ishni qisqartirish imkoni bo'lmasa, ortiqcha ishlaganlik uchun xodimga qo'shimcha dam olish vaqti beriladi yoki o'sha vaqt uchun 2 hissa haq to'lanadi, deyiladi xabarda. Ijtimoiy loyihalarga ovoz yig'ish, g'olib bo'lgan loyihalar uchun mablag' ajratishga mo'ljallangan va shu kunga qadar ko'plab mashmashalarga sabab bo'lgan tashabbusli byudjet loyihasining rasmiy portali hakerlik hujumiga uchradi. Bu haqda Iqtisodiyot va Moliya vazirligi xabar berdi. Ma'lumki, 27 avgustda tashabbusli byudjet loyihasining 2023 yilgi 2 mavsumi doirasida ovoz berish bosqichi boshlangan edi. Ammo bu safar ovoz berish jarayonlarining dastlabki kunlari foydalanuvchilar tomonidan tizimda ayrim texnik muammolar kuzatilayotganligi haqida e'tirozlar kelib tusha boshlagan. Vazirlik ushbu uzilish va texnik nosozliklarga uyushtirilgan hakerlik hujumlari sabab bo'lganligini bildirgan. Ushbu holat ovozlar sonini sun'iy ravishda ko'paytirish maqsadida ishlab chiqilgan norasmiy botlar orqali ovoz yig'ish, shuningdek, turli xil spam va hakerlik hujumlari oqibatida yuzaga keldi. Bu kabi urinishlarning oldini olish uchun qo'yilgan cheklovlar natijasida axborot portalida bir qator uzilishlar ro'y berdi, deyiladi xabarda.
Bildirilishicha barcha zaruriy texnik choralar ko'rilgan va hozirda axborot portali mutadil ishlamoqda. Ukrainaning davlat qarzi 121 milliard evrodan oshdi. Xabarga ko'ra, iyul oyi davomida Ukrainaning davlat qarzi 146.123 milliard grivnaga oshgan. Bu haqda Ukraina Moliya vazirligi ma'lum qildi. Shuningdek, 31 iyul holatiga ko'ra mamlakatning davlat qarzi 121.6 milliard evroni tashkil qilgan. Moliya vazirligi ma'lumotlariga ko'ra, tashqi qarz ushbu summaning 68.29% ni yoki 3319.19 milliard grivnani tashkil qilgan. Qolgan 31.71% 1541.41 milliard grivna ichki qarzdir. Bir necha kun oldin Ukraina yana bir yordam paketi sifatida Yevropa ittifoqidan 1,5 milliard yevro miqdorda kredit olgan edi. Mablag'lar Rossiya harbiy harakatlardan himoyalanayotgan mamlakatga davlat organlari ishini qo'llab-quvvatlash va buzilgan infratuzilmani ta'mirlashda yordam berish kerak deyiladi xabarda. Armaniston bosh vaziri Nikol Pashinyan va Fransiya prezidenti Emmanuel Macron telefon orqali muloqotda Tog'li Qorabog'dagi vaziyat, shuningdek mintaqadagi gumanitar inqirozdan chiqish choralarini muhokama qildi. Bu haqda Armaniston vazirlar mahkamasi matbuot xizmati xabar berdi. Suhbatdoshlar mintaqadagi mavjud vaziyatga to'xtalib o'tdi. Bosh vazir Ozarbayjonning Lochin yo'lagini noqonuniy to'sib qo'yish oqibatida Tog'li Qorabog'da gumanitar inqiroz chuqurlashgani, shuningdek, uni bartaraf etish choralarini ko'rish zarurligini ta'kidladi. Shuningdek, suhbatdoshlar mintaqada barqarorlik va tinchlikni ta'minlash borasida izchil sa'y-harakatlar muhimligini qayd etgan. Ma'lumot uchun Lochin yo'lagi Armanistonni Qorabog' bilan bog'laydigan yagona yo'ldir. Joriy yilning 11-iyul kuni Ozarbayjon Lochin chegara punkti faoliyatini to'xtatgan edi. Bunga xalqaro Qizil Xoch qo'mitasiga qarashli avtomashinalar orqali kontrabandaning takroriy olib o'tilishiga urinishlar sabab qilib ko'rsatilgan. Rossiyaning Qozog'istonga qarshi qaragan bosh konsul ishdan ketdi. Xabarga ko'ra, Rossiyaning Qozog'istondagi bosh konsuli o'z lavozimini tark etgan. Bu haqda Qozog'iston Tashqi ishlar vazirligi rasmiy vakili Aybek Smadiyarov ma'lum qildi. Aytish joizki, konsulning ishdan ketishi u Qozog'istonda rus tili kamroq o'qitila boshlaganini aytgandan bir necha kun o'tgach sodir bo'lgan. U 23 avgust kuni TASS agentligiga bergan intervyusida Qozog'istonda rus tilini o'rganish kamayganligini ma'lum qilgan. Uning so'zlariga ko'ra, rus tilida o'qitiladigan maktab va sinflar soni ham kamayib bormoqda. O'qituvchilar yetishmasligi va boshqa muammolar mavjud. Qozog'iston Tashqi ishlar vazirligi matbuot kotibi bu da'volarni rad etib, rasmiylar barcha maktablarni qozoq tiliga o'tkazish niyatida emasligini va fuqarolar farzandlari qaysi tilda o'qitilishini tanlashlari mumkinligini ta'kidlagan. Yaponiyadagi barcha Toyota zavodlari yopildi. Xabarga ko'ra, dastlab faqat Fukuoka va Kyoto prefekturalarida joylashgan ikkita zavod ishlashni davom ettirgan. Biroq Yaponiya iqtisodiyot, savdo va sanoat vaziri Toyota'ning barcha 14 zavodi ishini to'xtatganligini ma'lum qilgan. Muvaffaqiyatsizlik sabablari, shuningdek, tiklanish vaqti haqida xabar berilmagan. Kompaniyaning ta'kidlashicha, ushbu bosqichda tizimning ishlamay qolishi kiberhujum hisoblanmaydi. Ma'lumotlarga ko'ra, Yaponiyaning eng yirik avtomobil ishlab chiqaruvchisi uzilishlar tufayli ehtiyot qismlarga buyurtmalarni ko'rib chiqa olmayapti. Biz sababini aniqlash va tizimni tiklash ustida ishlaymiz, dedi kompaniya vakili. Ma'lumot uchun, Yaponiyadagi 14 ta korxona Toyota global ishlab chiqarishining qariyb 3dan 1 qismini tashkil qiladi. Qozog'iston harbiylari nega Belarusga jo'natilyapti degan savolga izoh berildi. Xabarga ko'ra, Qozog'iston harbiylari Belarusdagi kollektiv xavfsizlik shartnomasi tashkiloti qo'shma mashg'ulotlarda ishtirok etadi, lekin u yerga texnika jo'natilmaydi va harbiylar Ukraina chegarasidan uzoqda joylashadi. Bu haqda hukumat yig'ilishida Qozog'iston Respublikasi mudofaa vaziri Ruslan Jaqsiliqov ma'lum qildi. Gap shundaki, ijtimoiy tarmoqlarda Qozog'iston harbiy texnikasi Belarusga yuborilgan haqida xabarlar tarqalgan. Jaqsiliqov bu mishmishlarga izoh bergan. Internet maydonida Qozog'iston zirhli texnika jo'natgani haqidagi xabarlar soxta. Bugungi kunga qadar barcha texnikalar doimiy joylashtirish punktlarida, faqat 11 kishidan iborat tezkor guruh yuborilgan. Shunga ko'ra, bu boshqaruv organlarining ishi, dedi u. Vazirning so'zlariga ko'ra, rejalashtirilgan mashg'ulotlar o'tkaziladigan joy oldindan tanlangan va jangovar harakatlar ketayotgan Ukraina bilan chegaraga yaqinlikning bunga aloqasi yo'q.
Sizlarga yetkazmoqchi bo'lgan xabarlarimiz shulardan iborat edi. Ko'rishguncha xayr omon bo'ling.